برچه انگیزی که السلام علیکم سزار بلن پرویز کریم مفاست است هر دویم گیده که وایداد کنالن تماش اقل مخلص است اوزبیک قزلرگی اولینش جنوبی کره الیکلرگی قمت که چش مخته جنوبی کره ده سونگی 30 یلی چی ده قشلوغ اخولسی کمه ایب کتد قشلوغ حدودلرده اخولانو کپایترش چون شخن راکملگی خورجدن کلن سوزه بولشگی یاردن برمخچه بو اخته زیستار ستایمز خبر برمخته Qishloq xo'jaligi va baliqchilik mahsulotlarini doimiy ravishda sotib oladigan 35 ta shahar hokimligi xorijlik kelinlarga uylanmoqchi bo'lgan qishloq erkaklariga subsidiya ajratmoqda. Bo'lg'usi kelinlar asosan janubiy sharqiy Osiyodan sotib olinmoqda. Bu bilan qishloqdagi aholi sonini oshirish rejalashtirilgan. 3 million vondan 10 million vongacha, ya'ni 2660 dollardan 8870 dollargacha bo'lgan hukumat subsidiyalar Janubiy Koreyaning qishloq hududlarida uylanmagan erkaklar uchun chet eldan kelin sotib olishga ajratilgan. 1980-yillardan beri urbanizatsiya sabab qishloqlarda odam soni kamaya boshlagan. Ko'pchilik ayol-qizlar shaharlarga ketib, o'sha yerga turmush qura boshlagan. Erkaklar esa konfutsiychilik e'tiqodiga ko'ra qishloqda qolib, ota-bobolarining ishini davom ettiradi. Masalan, Gyeonggi provinsiyasida 35 yoshdan 55 yoshgacha bo'lgan qishloq xo'jalik, baliqchilik va o'rmonchilik sanoatida ishlaydigan hali biror marta uylanmagan hamda qishloqda 3 yildan ortiq vaqt yashagan erkaklarga 8870 dollar pul ajratilgan. Xabarda aytilishicha 2009-yildan beri 57 nafar erkak ushbu fond bilan ta'minlanib, oila qurgan. Eng ko'p kelinlar Vietnam, undan keyingi o'rinlarda esa Janubiy Sharqiy Osiyo turadi. Sevgiga emas, pulga asoslangan bunday nikoh til va inson huquqlarini bilan bog'liq ko'plab muammolarga sabab bo'ladi. Xorijlik kelinlar xuddi mulk sifatida qaraladi va ulardan uy bekasi hamda nasl davom ettiruvchi rolini bajarishi kutiladi, deydi Ehva Tadqiqot universiteti direktori Jang Hanap. Tadqiqotlarga ko'ra 920 nafar migrant ayoldan 42% ularga nisbatan tajovuz ko'rsatilgani hamda 68% istalmagan jinsiy majburiyatlar qurboniga aylanganini aytgan. Ajratilayotgan subsidiya turmush xarajatlarini qisman qoplaydi, jumladan turar joy aviaxarajatlari va brokerlik to'lovlari. Sovchilik veb sahifasi orqali nomzod tanlangach, koreyalik yigit ayol bilan uchrashish uchun uning mamlakatiga uchib boradi. O'zbekistondan qiz olish esa eng qimmat deya baholanmoqda. Bir kishi uchun 18 million von, ya'ni 16300 dollar ketadi. Videoroligimiz sizga yoqgan bo'lsa, like bosing va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.